Oriflame o'zi bizi suhbatlarimiz reklamasiz bo'lishi kerak edi. Oriflame reklama bo'lib ketdi. Umuman shunga o'xshagan jamoatlarni narsalari halol bo'lsa olib sotish haqqi bor. To'g'ri. Lekin o'sha Oriflame deysizmi, boshqa sistemalar deysizmi, ular shabakaviy, ya'ni setviy marketing asosiga qurilgan bo'lsa, ular joiz emas. Olgan moddasini, olgan narsasini olib o'zini narxida sotib olib, bitta odamni olib kelib, o'shani hisobidan pul olishlik joiz emas. Bu xila nayrang ustiga qurilgan sistema bo'lib qoladi. Bu to'g'ri emas. Uni muammosi yo'q, lekin o'sha qizlardan so'rang-chi, qizlari kimnidir olib borsa, o'ng tomondan, chap tomondan olib borsa, o'shani hisobiga pul beradimi? Yo, molini olib sotishda muammo yo'q. U o'zining narxiga sotsa ham muammo yo'q, qimmatga sotsa ham muammo yo'q. Xayriya qilib tarqatorsa ham muammo yo'q. Lekin o'sha sotish bahonasida orqasidan odam olib kelib, piramida shakliga keltirishga urinish joiz emas bu. Setvi marketing joiz emas. Nima foyda ekan unda? Nima uchun sotadilar shuni? Foyda chiqarmasa. Oriflame davlat tashkiloti emas-ki. Yo, patenti bor, nodavlat tashkiloti. Davlat tashkiloti emas ular. Bularni aldayotgan bo'lmasin yana. Nerede şuna kadar? Sütü bu. Sütü bu.